Musiqa topadigan va Instagramdan video yuklab oladigan botlarning barchasida majburiy obuna hamda reklamalar mavjud. Ulardan qanday qutulishni bilmayapsizmi? Hamma bilgan Tinglabot yangilandi va Tinglabotga plus obunasi qo'shildi. Keling bu obuna sizga qanday ustunliklar berishini va qanday sotib olinishini tushuntirib beraman. Video mavzusi sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, videoga like bosing va menga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni esdan chiqarmang. Biz esa boshladik. Ushbu obuna orqali siz aynan sizning asabingizga tegadigan narsalardan qutulib olishingiz mumkin. Videoni oxirigacha ko'ring. Men sizga qanday qilib ushbu obunani sotib olishni o'rgataman. Obuna narxi qimmat emas, shunchaki maza qilib ishlatish uchun buncha summa sizga mos kelishi aniq. Demak, obuna narxi quyidagicha: 1 oyligi 3000 so'm, 6 oyligi 16200 so'm va 1 yilligi esa 30600 so'm. 30600 so'mga 1 yil mazza qilib botdan foydalansangiz bo'ladi. Hech qanday majburiy obuna va hech qanday reklamalarsiz. Ana endi sotib olishga kirishamiz. Tinglabotdan foydalanayotganingizda mana shunday reklama kelishi joningizga tegdimi? Yoki video yuklamoqchi va musiqa topmoqchi bo'lganingizda majburiy obuna kanallari chiqib kelaverishi charchatdimi? Tinglabotda boshqa Telegram botlar umuman qilmagan ajoyib yangilik. Endi plus obunasi mavjud. Plus komandasi orqali yoki kanallarga obuna bo'lish xabari ostidagi reklamalarni olib tashlash tugmasini bosing va sizga tariflar taqdim etiladi. Plus obunada hech qanday reklama bo'lmaydi va majburiy obuna ham shart emas. 1 oylik, 6 oylik va 1 yillik tariflarimiz mavjud. Narxlari esa juda ham arzon. Xohlasangiz PayMe, xohlasangiz Click va xohlasangiz Telegram Stars orqali to'lovni amalga oshirsangiz bo'ladi. To'lov usulidan birini tanlang va mana bu yerdagi PayMe orqali to'lash tugmasini bosib, dasturni oching. Rasmiy PayMe ilovasiga o'tasiz va avtomatik to'lov oynasi ochiladi. Bu yerdan kerakli kartani tanlaysiz va to'lash tugmasini bossangiz to'lov avtomatik amalga oshiriladi va sizda plus obunasi ishlashni boshlaydi. Barchasi tayyor. Endi sizga hech qanday reklama chiqmaydi va siz bemalol istalgan videoni va musiqani topa olishingiz mumkin. Hoziroq Tinglabot orqali ushbu funksiyani o'zingiz sinab ko'ring. Xullas, ko'rib olganingizdek, barchasi juda ham oddiy va sodda va hammasi rasmiy usulda. Click, PayMe orqali to'lishingiz mumkin va xohlasangiz Telegram Stars orqali to'lovni amalga oshirsangiz bo'ladi. Xo'sh, Tinglabotning bu yangi plus obunasi sizga yoqdimi? Izohlarda o'z fikringizni qoldiring va video yoqqan bo'lsa like bosishni, menga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni esdan chiqarmang. Siz bilan har doimdek Sindoruz bo'ldi. Keyingi videolar nima haqida bo'lsin? Keyingi videolarda albatta ko'rishguncha.